hosilalarni o'rganishda davom etamiz demak ancha funksiyalarni demak bir nechta funksiyani hosilasini olishni o'rgandik demak daraja misol uchun ixni oltinchisidan qanaqa qilib hosil olishni bilasiz demak trigonometrik funksiyalardan qanaqa hosil olishni bilasiz sinus kosinus shu funksiyalardan va keyin ularni demak ko'paytmaning hosilasi bo'linmaning hosilasi murakkab funksiyaning hosilasini o'rgandik endi bugungi videoda biz teskari trigonometrik funksiyalardan hosil olishni o'rganamiz ya'ni masalan, uchun y barobar ark sinus x degan biz funksiyani bilamiz yoki bo'lmasa bu, buni boshqacha ko'rinishda ham yozishimiz mumkin qanaqa ko'rinishda yrk barobar misol uchun sinus minus birinchi x deb qo'yishi mumkin demak bu e, teskari funksiya bo'lyapti sinus e, x funksiyasiga teskari funksiya bo'lyapti demak keling funksiya hosil olishdan oldin biz teskari funksiyalarning xossasini eslab olamiz teskari funksiyalarda shunaqa o'rinli misol uchun f e, fx x funksiyaning demak f minus bir demak fx funksiya berilgan bo'lsa uning teskarisiga misol uchun qanaqadir qiymatni qo'yib yuboradigan bo'lsak b chiqdida demak fx mana bu f minus birinchi daraja yozganmiz bu fx funksiyaga teskari funksiya degani demak teskari funksiyaga qanaqadir iklarni e, o'rniga qiymat qo'yib yuborganimizda b chiqsa funksiyaning o'ziga b ni qo'yib yuborganda de, a kelib chiqadi demak shunaqa hossa o'rinli hozir e, demak keling xuddi shu xossadan foydalangan holatda mana buni e, demak shaklini o'zgartirib olamiz ya'ni nima bo'lyapti qarang mana buni o'rnini almashtiraman xuddiki sinus minus bir ik funksiya igrik ga teng bo'lgandak bo'lyapti mana bu mana shu narsa bo'lyapti to'g'rimi mana shu ana endi nima ekan sinusga igrini qo'yib yuboradigan bo'lsak sinus y bo'ladigan bo'lsa x kelib chiqishi kerak ekanda mana bu mana shu xossaga ko'ra to'g'rimi shunaqa bo'lyapti demak mana sinus minus bir e, demak x ygkga teng bo'ldi demak sinus e, igrkni topadigan bo'lsak x bo'ladi yoki bo'lmasa biz buni o'rganganmiz mana bunaqa qilib o'chirib tashlaydi mayli bu bizga kerakemas nima deydi teskari funksiya ikkala tomonni sinuslab yuboradigan bo'lsa sinus y barobar x chiqadi deb o'rgangan bo'lishingiz mumkin demak ikkalasi bir xil narsa teskari funksiya xo'p yaxshi bizni o'z maqsadimiz nima edi mana shu teskari funksiya ak hosil olish kerak edi demak nima qilar ekanmiz ikkala tomonni sinuslab yuboramiz deb tushunsangiz ham bo'ladi yoki teskari funksiyalardan foydalangan holatda mana bu tenglikka kelib olamiz o'zi asosiy maqsad shu shunga kelib olish ana endi bundan keyin biz ikkala tomondan hosil olib yuboramiz va hosil olayotganimizda e'tibor bering mana bu yerda murakkab funksiya bo'libdi bo'lib turibdi sababi y ham qanaqadir x ga bog'langan ifoda demak birinchi sinusga nisbatan hosil olamiz demak sinus hosilasi nima kosinus y demak kosinus y bo'ladi va mana bu yerda Bose, y dan ham hosil oladigan bo'lsak y shrix bo'ladi dan hosil oladigan bo'lsak nima bo'ladi bir bo'ladi bizni maqsadi o'zi o'sha y shtrixni topish ya'ni mana bu x ni hosilasini topish demak y shrixni topadigan bo'lsak bir taqsim kosinus ygrik bo'ladi ho'p sinus, bose, sinus bose, eh? y x ga teng deb berilgan bo'lsa sinus y x ga teng bo'ladigan bo'lsa kosinus ni qanday qilib topib olishimiz mumkin ikki xil usulda topishimiz mumkin demak geometrik usulda va algebra usulda keling birinchi geometrik usulda topamiz demak ixtiyoriy bitta to'g'ri burchakli uchburchak olamiz va mana bu yerni qanaqadir y belgilab olaman y burchak deb belgilab olaman shunda sinus y x ga teng bo'lishi uchun mana bu uchburchakning tomonlari qanday bo'lishi kerak demak nima bo'lishi kerak qarshidagi katitni x deb belgilasam gipotenuza nima bo'lishi kerak bir bo'lishi kerak shunda sinus yni topadigan bo'lsak qarshidagi katet taqsim gipotenuza ya'ni x taqsim bir bo'ladi hop pifagor teoremasidan bir ayrilgan x kvadratligini topib olish muammo emas to'g'rimi ildiz ostida mana shu ya'ni buni kvadratidan buni kvadratini olib tashlab ildiz qaradigan bo'lsak mana bu uchinchi tomon kelib chiqadi ana endi shu y burchakning kosinusini topadigan bo'lsak nima bo'ladi yopishgan katetni ya'ni mana buni demak gipotenuzaga nisbat mana bu bo'ladi kosinus y nima bo'lar ekan shunda yopishgan katet mana bu bir minus x kvadrat taqsim gipotenuz gipotenuz esa birga teng ho'p kosinus igrikni o'rniga qo'yib yuboradigan bo'lsak y shrix barobar bir taqsim bir ayrilgan k kvadrat bo'larekan ildiz ostida mana demak y funksiyaning hosilasini topib oldikk nima ekan bu ark sinus x funksiyaning hosilasi shunga teng bo'lgan ekan bir taqsim bir minus x kvadratga demak arc kosinus ark tanges ark koatangens funksiyalarning hosilasini ham xuddi shu usul yordamida topish mumkin nima qilamiz ikkala tomonni sinuslab yuboramiz deyishingiz mumkin agarda kosinus bo'lsa kosinuslab yuborasiz yoki bo'lmasa teskari funksiya hosilasidan foydalangan holatda mana bu ko'rinishga keltirib olish muhim a bundan keyin demak ikkala tomondan hosil olib yuborib murakkab funksiya sifatida qarab hosil olish kerak keyin o'sha bizdan so'ralgan narsani topib qo'yamiz